Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidulla Shobiyevdemiz. Sotiladigan 3 ta sigirimiz bor, qonida ham bor deganlar, 3 boshli sigirlarimiz. Shularning ahnovosini aytib o'tiladi. Bu videoda ham oxirigacha kuzatib boringlar, video yoqsa like bosib, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani boshlash so'raymiz. Bugun hafta kuniga, seshanba sanamiz 26 sentyabr 2023 yil. Manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumani Tolmozor mahallasi. Uzoq yaqinda telefonlashganlar bo'lsa, ko'rib turgan nomlaringizni oxirida ozakat bo'tlar, qiziqqanlarga. Yondagi bolalar dadilidan deganlar, yanchi dadil bo'lib qolgan. Qonida ham bunisiniki gumon, buniki aniq, narigininki ham dog'lasi gumon. Deyarli hammasini qo'yilgan, qochganlari ham bor. Sut ko'plardan deganlar, sut ko'plardan. Qani olsam boshladik, boshlaymiz. Xo'p, yashamasiz, boshlar deymizmi? Qaysi birdan boshlaymiz? Boshlaring aka, mana shu. Qaysi birdan? Shu sement rangidagidan boshlaymiz. Rossiyskiy parodaga tortadigan rangi. Mesni sigillardan o'zimiz, ha? O'zimiz mesni sigillardan oldinroq qashchatishgan bo'lishi mumkin. Buni bolasi nima edi? Bolasi xonajon. Xo'p, bolasi xonajon, ha? Bolasi xonajon, bolasini ko'rsatib edi, orada qolib ketib qoldi. Bolasi qora, oq qashqasi bor edi. Xonajon, nechinchi bolasi bu? Ikkinchi bolasi. Yondagisi. Yondagi ikkinchi bolasi. Xonada gumoni bor buni. Xonada gumoni bor. 1.5 oy bo'ldi qo'yilganiga. Qo'yilganiga. Kim qotalab qo'ygan yo'q, qochib qoldida turibdi. Xudo xolos taxmin ko'proq qochganiga gumoni bor-da. Yondagi ikkinchi bolasi. Kuragichi buni. Kuragi 6 kurak, 6 san to'ldirdi. Ko'rsatib beramiz hammasini, sizlarni. Ko'rsatib beraylik. Bolasi ham demak bir 2.5 oy, 3 oy ekanda. Bolasi mana shunaqa. 3 oy atrofida bolasi dadilib qolgan. 8-inchilar endi chiqdi. Katta-katta ekan, o'tayman. Mana kuraklarni ko'rdinglar, katta-katta bo'lib hali Eron. Qatarag'idan degandek kuchligidan ekan lapatki ishlar haqiqatda. Xo'sh, bolasi ancha dadilib qolgan, xonajon chiroqliq ekan bolasi. Sinasini ham rangi chiroqliq. Sutni qancha beryapti bu? Sutni 10 litr beryapti, aka 10 litr. 10 taga beraveraman? Ha, 10 taga beraveraman. 10 litr sutga bolasi ancha chiroqliq, baqbaqali ekan. Novos bo'lganda ham zo'r novos bo'lardi. Bu endi 1.25 atrofi chiqadigan sut ko'pidan xonada gumoni bor edi. Yeb ich sonolmaydi, ayb yo'q, ha? Yo'q, hamma yo'q joyda. Sog'ib ham beramiz, ha? Ko'rsatib beramiz. Kesib bo'lgandan keyin oxirda sotib beramizmi? Hammasini. Hammasini keyin ko'rsatib beraveramiz. Pulini ish bu buni. Puli buni 14.5 kami bor. Kami bor. Dastakalarichi? Dastakalari bor, aka vodiy bo'ladi. Vodiy bo'ladi. O'zbekiston bo'ylab kelishlar-da? O'zbekiston bo'ylab. 14.5 million so'm kami bor. O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holda dastakalari bor. Yerlari qog'oz yerlarda naqa yumshoq. Yumshoqmi? Oson sog'lom? Oson sog'lom. Polishda esa bo'ladi. 13.5 desak bo'ladimi? Bo'laversin birinchisiga. 14.5 deydi, so'rashaversin. Yo, bir-birini tushib beraylik, ha, so'rash qolsin. Bilan. 13.5 14 deyildi, bo'pti. Bo'laveradi. Kamini kelishlardi? Kelishamiz. Kamini kelishlardi, lekin bu baqbaqali. Chiroyli xonaji bo'ladi, lekin bo'lasiz. Nasi yosh. Mana dadilda. Ancha dadilib qopti. Zo'r bo'lib qolgan. Buni keyin sotib beramiz, birinchi ko'rsatib beraylik hammasini. Yaxshi. Endi navbat o'rtadagi sigirga. Bolasi nanaqa chiqib qopti. Eng kattasi ham shuni bolasi. Bolasi xonajimi buni? Bolasi xonaji, qonida. To'r oydan o'tgan bo'g'oz. Bo'g'oz. Aniq qonidagi bo'g'ozligi aniq. To'r oydan o'tganligi uchun tekshirib qo'ydik. O'zi 3 oydan oshqani tekshirib olinadimi bemalol? 3 oydan oshib bo'lsa. Shunga o'ylanmasdan tekshirilaveradi. Bolasini ko'r, buni bolasi anomdan ham ancha dadil ekan. Buni bolasini bo'yi 1 atrofida chiqadi, enasini bo'yi 1.30 atrofida chiqadi. Ozmas plus minusi bor. Nechinchi bolasi bu? Ikkinchi bolasi buni. Karobkali yaxshi bola ekan. Ikkinchi bolasi. Karobka. Yonidagisi ikkinchisi, qonidagi uchinchisi. Sutlari katta-katta. Qonidagi teshirtirilgan aniq. To'radan oshiq chiqdi. Ha, to'radan oshiq chiqqan, sifati yaxshi bo'lgan ekan, janamardi. Chiroqliq yana bola, ko'rdingizlar, suvali. Yirimon ekan. Ko'rsatib beramiz sizni. Kuragi 6 kurak bo'lib, 8-inchisi ham chiqib chiqdi. 8 kurak desa bo'ladi. 8. 6 kurak to'ldirib 8-inchilarni chiqaryapti. 8 kurak. Sutni qancha beryapti bu? 9 litr beryapti aka. 9 litr beraveradi aka. 9 litr sutga tutalarni ko'rsatasiz. Chiroyli. Xudo xolasa qonidagisi aniq. To'g'risi uch boshli. Ular ham qochib qolgan bo'lishi mumkin. Endi qochib qolganga o'xshab turibdi. Endi gumon aniq demaylik. Aniq bo'lganini aytaveraylik. Tekshirilganini aytilyapti. Tekshirtiramiz, aytaveraylik. To'radan o'tgan bo'g'oz aniq. 9 litr suti, yonidagi ikkinchi, qonidagi xolasi uchinchi kuragini ko'rdingiz, 8 kurak bo'lgan desa ham bo'laveradi. Pulini ish pulini endi pulini arzon qilib ayting, yaqinroq qiling. 16.5 kami bor aka. Kami bor. 16.5 million. 15 desa bo'ladimi? Yo'q, yo'q. Ha? Yo'q. 15.5 deylik. Voy, bu bolasini ham qara. Bu novosdan o'nig'u. 15.5. Ancha-muncha novosga almashtirmaydi-ku. 15.5 deb bo'laveradimi? Kami kelishlar. Kami kelishaveramiz aka, telefon qilishaversa 16.5 kami bor. 16 deylik, yo'q, kami kelishdi. 16.5 berishaversa bundan 500 ming tushdi. Bu 3 boshda aka. 3 boshmi? 3 bosh. Bo'laveradi. Kamini kelishlar do'xlasa. Arzon qilib berilaveradi. 16 million 500 ming so'm bo'lib aytildi. Savolchilarni oxirida ko'rsatamiz.
Chiroyli. Karobkali mol ekan, lekin haqiqatda rangi toza. E'tiborchi ham o'zi bog'ozligidan bilinib turibdi. E'tiborchi ham yaxshi, bolasi ham chiroyli. Bolasi ham oyoq qo'li uzun, inasi o'shin katta sigir bo'ladi xolasi. Mana bolasini yedirish ham shart emas degan gap topgan-a, bolasi ancha shart emas menimcha. Endi navbat mana 3-chi sigirimizga, buni ham bolasi ancha dadil bo'lib qolgan, novvosidan bolasi. Ha, mana shu novvos. Bolasi novvos, chiroyli rangida ola paroda deganlarga. Bu ham qo'yilgan aka. Bu necha oylik edi? Bu 2 oy bo'ldi qo'yganimizga. Qo'yilganiga 2 oy bo'lgan. Buni ham tekshirilmagan-a? Yo'q, tekshirtirganmiz. Yo'q, ancha bo'y bu qatalar bo'lgan yo'q-da. Noxolasi. Qochib qolgan bo'lsa kerak. Taxmin shunaqa qilinadi. Bir oydan keyin tekshirtirsa bo'laveradi. 2 oylik bo'ladi. Tekshirtirsa bo'laveradi. Xo'sh, o'zi bir oylik, 2 oylik tekshirsa bo'lsa kerak bo'lmaydimi? Yo'q, bo'lmaydi. Lekin biz mana buni 3 oydan o'tdi, tekshirtirdik. Tekshirdilar. Buni ham xudolasa yana bir oydan keyin tekshirsa bo'laverar ekan. Bu nechinchi bolasi? Bu mashin ikkinchi bolasi. Yonidagi. Qonidagi xudolasa qochib qolgan bo'lsa 3-chisi. 3-chisi. Sutichi buni. 9 litr ekan. 9 litr. 9 litr. U ham chiroyli olib qoldi ekan. 9 litr sutga yondagi bo'lasi. Hozir ertalabchi sutidan kechpay sog'ilgan. Mana soat 9 bo'ldimi? Nechta? Shunaqa 9 dan o'tdi. Mana shu bir mahalgi sut ertalabchi sut sog'ilgan yo'q. Kechpay sog'ilgan, ertalab sog'ilgan yo'q. Bir mahalgi sutni xolasa, ichini ham ochib beramizmi? Tishini ko'rib olsak, keyin sog'ishlarini ko'ramiz, keyin ertalab ko'rsatamiz, oxirigacha ko'rsatamiz. Ana qilib ko'rsatib qo'yamiz. Kuragi 6 kuragmi ekan? 6ta. 6 ekan xolosa. Yonda yo'q ekan. 6 kurag ekan. Bu 8-inchilar umuman yo'q ekan. Tishlarini ko'rdinglar, oppoqini. Pulini nechta pul endi yaqinroq qilib ayting, shuni arzonroq qilib. Buni 16 deymiz, kam. 16. 15 deylik. Yo'q, bo'ladi. Bolasini qarang. 15 desak bo'ladi. Yo'q, acha to'g'ri kelmaydi. 15 ham deylik. Bo'ladimi? 16 deylik, kelishib olamiz. Aka telefon qilishaversin. Hozir 15 yarim desak, hali to'g'ri kelmaydi-da. Kelishamiz, hammasi kam aka. Hammasini kam bor-a? Hammasi kam bor. Bo'ladi, bo'lasa. Bir yo'lida beramiz. Agar uchovini ham jup olaman deydigan bo'lsa, ikkita jup olaman deydigan bo'lsa, undan ham nima qilib kelishtirib beramiz. Ko'proq yangilar ham yo'lida bo'ladi, xolisa. Dastaklari donaga, inobolarga vodiy bo'ylab, agarda 2ta olaman, 3ta olaman desalaring, pullari ham kelishilgan holda bor. Keyin O'zbekiston bo'ylab sal yengilroq olib beriladi, ozroq olib beriladi. Yo'natamiz. Uchlasini olaman degangacha, uchlar O'zbekiston bo'lib qilaman? Ha, qilib beraman. Qilib beraveradi. Uchlasini bitta odam olaman desa. Yoki bitta odam olish ham shart emas, shu bitta tomonga borib qolsa bo'ldi. Endi savob beramiz. Hozir shundan boshlaymiz. Bo'ldimi? Yedirishini ko'rsatyapmiz. Aslida buni yedirish ham shart emas, ha? Yo'q, yedirish ham shart. Sen izi qoranganlar yedirib sog'a bolasiz, yedirmay sog'avorasiz. Qayerda kuchim yetmaydi deganlarga yedirish ham shart emas. Xudo xolasa issiq suvda, shu ilon suvda yedirib sog'avorasizlar. Bolasi lekin ancha dadil bo'lib qolgan jonivorda. Yaxshi novos bo'ladi. Mana sog'ishni ham boshladik. Napollarini ko'rib qo'ysak, napollar yaxshi-ku-na? Yaxshi zo'r. Qarash ulana qo'lib tekshirib turasiz. Apor zo'r ekan lekin. To'lasdan bir xil chiqadi. Ha, to'lasdan bir xil chiqadi. To'lasdan bir xilda, nog'olasa mana napollar. Shuni ko'ring. Napollar zo'r ekan lekin. Shuni ko'rib o'zi qani ikkovi bo'ladi. Telefon qilib olasiz mana endi ozgina savol beramiz, ha? Ozgina savolishlarni ko'ramiz. Janavar. Qo'lish tekshirsa to'kilaveradi, yumshoq. Lekin yaxshi ekan. Suni ko'rib beli, suti yaxshi ekan donasi. Suti. Telefon qilib olasizlar, olib boradi ishqozlarga, lekin tutagi ham to'rtta joydaligi, sifatlari, jonivarni ko'rinib turibdi jonivarni. Chiroyligidan bolasi novosidan deganlar yaxshi variantdagi sigirimiz. Endi navbat ikkinchi sigir. Endi navbat ikkinchi sigirimizni ham yedirib, sog'ishlarini ko'rsatamiz. Endi bu qonidagisi aniq xudo xolasa deganlarga, shunaqasini aqtarganlarga chiroyliq sigir ekan. O'nta tekisligi ham ancha tekis ekan jonivar. Bolasi ham tekis, bolasi ham zo'r ekan. Sog'ishda ham boshladik mana. Ha, pollar yaxshi ekan buni. Yaxshi zo'radi, u nima nima. Ha, pollar joyida. Yelalari bilan. Oson sog'iladi. Mo'tonaga odam o'tirib sog'iladi. Ko'chak sayol kishi. Ko'chak qo'yib sog'iladi. Ko'rasiz ham ko'rtamiz. Turosini boshlab ko'rib qo'yaylik. Tushlari yaxshi ekan jonivorni. Tutalari ham chiroyli. Uzun uzun, katta-katta ekan. Xohlasa mana ma'lumotlarni ko'rsatsangiz, yuvoshidan, qonida boradigan deganlarga. Napollar zo'r ekan lekin. Qo'qish kelaveradi-da shu tushini ko'ring. Napollar yaxshi. Qo'yilgan ham qo'yaymi? Qo'yaman, qo'y. Yaxshi, ko'pigi yaxshi, doz qo'yib. Telefon qilib olasizlar mana, ma'lumoti buning ham yetarli bo'ldi. Yelindor, chiroyli odam deganlarga ikkalasini ham 10-10 kunlik tutib-tutib cho'zib ketsak. Arzon qilib beringlar. Navbat endi 3-chi sigirimizga. Uchovini ham injiq odam olsa, nima qilaman? Ha, nazar qilib sovchi, injiq odam ham ayb topa olmaydi. Xohlasa yo'qadi. Bu odamlar injiq bo'ladi-yu. Aha.
Endi nima 300 sigirimizga, buni ham bolasi, to'g'risi chiroyli sigir bo'ladi shu. Taqvoqali. Yedirishni ko'rsatib beryapmiz. Sog'ishni boshladik. Apollar yaxshi kelmi? Apollar zo'r. Zo'rada turadi, qo'yib yem olish mumkin menda. Apollar yaxshi ekan. Oson sog'alishdan ham ko'ryapsiz mana. Jonavorda. Ular sog'ib qo'yibdi. Oson sog'ladi. Bir kasi sog'ladi. To'rlasin shunaqa chiqam. Ko'rib beraylik to'rlasin. To'rlasin chiqishlarini ko'ryapsiz mana. Chiqishlari to'rlasin. Yuvoshligi, yuvoshligi hamma joyda to'g'alasa. Telefon qilaverishlar arzon qilib beriladi. Mana uchala sigirni ham sog'ishlarni ko'rdinglar ozgina-ozginadan. Endi yuz tushini ko'rib qo'yamiz-a. Yuz tushini ko'rsak, ma'lumotlar yetarli bo'ladi xolos. Endi birinchi o'g'il aparatdan yuz tushini ko'rib qo'yamiz. Xolos qo'yib yuborsam bular ishiga. Yuz tushida, voy janavar, sakrayman deyapti. Ancha dadil ekan-a? Ha, dadil. Dadilligi dadil ekan, to'g'risi. Xolos, dadilligi ancha dadil. Epchil yurishar ekan janavarlar. Yuz tushi ham zo'r ekan. Telefon qilaverishlar. Doğal olsa hamı yok hocaydı ha? Hadi ben hayır topel bir de oynuyorum. Anca daha dolayken yürütüşü epçili yürütüken. Çakpın. Hayır diyeyim onu kadar olur. Hayır bu kadar bu ayrı. Doğal olsa her zaman kolu belli. Telefon kolu orası da. Ha, güçlü ya gene. Her zaman kolu belli. Alt küreği de bu. Alt küreği küreğinden gördüğüyle. Onu deyip olası ikincisi. Yaşmalı ki. İkincisi girimiz. Turali boğazlar çıkıp yürütüşün gibi olamız. Şimdi bunu ağzını yürür onların ilerinden göre. Bolasini qo'yib yuborsam bo'ladi, o'z orqasidan ketadi. Tutalar uni kim chiroqlar yelindek o'tirsin. Bolasi. Ancha dadil ekan, bolasi ham. Bolasi ancha dadil. Yenasi ham zo'rda. Telefon qilaversam mana yuz tush. Do'xolasan. Arzon qilib beriladi. Telefon qilaversizlar. Uni kim yuz tushida ko'rinishda do'xolasan ham yo'q joyda. Uchun sigirimizni yuz tushini ko'rib olsak. Bolas xonajon, eng kichinasi bolas shuniki. O'zining rangi chiroqligidan deganlarga. Yerini ko'rsatsa, yerini ham chiroq ekan janob. Bu payt sog'ilganda bular mana ertaga mangustari dimlanib ketilgan yo'q. Bir ma'lum chiqdi. Endi sog'ilgan vaqtdan jichcha o'tdi ertalabki. Soat 9 bo'lganmasa, mana ertalab 6:30 da sog'iladi. Sog'iladi. Mana yuz tushdi. Buniki. Yana bo'shab ketadi. Yurishdim. Dimlaganimizda mana shu taylari kelib chiroq bo'lib qoladi. Meni ham o'lib ketardi. Sig'may ketardi ekan undan. Ha, taylari sig'may va shunda bo'lib ketardi. Telefon qilaverasizlar mana ma'lumotlarim uni ko'rib tursizlar. Yurishda ko'rinish nuqsoni yo'q. Arzon qilib beringlar, telefon qilaverasizlar. Xolosa ma'lumotlar yetarli bo'ldi yurishda yebishni ko'ryapsizlar, yebishi ham zo'r ekan. Bolasi ham ancha o'tib kirib qopdi. Ha, bolasi. Bolasi ham to'g'risi zo'r yeyapti narsa ham. Mana shu 1.5 2 odan keyin bitta tester tursa, bu ham xudo xolosa bo'g'oz chiqadi. Chunki bo'g'oz. Yetlarim yenasi bo'lib qoldi-da. O'zi kelyapti. Suvlarni o'zlari ko'tlarga aylib qoldi. Mana uchala sigirni ham ko'rsatib so'rab o'tdik. Ham ko'sini telefon qilib so'rasizlar. Shunga o'xshagan olaman, sigir olaman deganlarga videoni podlisa qilib qo'ysalar, xitagalar yordam bo'ladi. Keyinroq ko'ryaptilarga ham shunaqa sigirlar xohlasa doim bo'ladi. Telefon qilaverasizlar. Qiziqqanlarga telefon nomerini ayting. 93-lik. 152. 00:22. 00:22. Ko'rib turgan nomerlar aytib o'tildi. Telefon qilsanglar, Telegram, WhatsAppdan yozsanglar javob beriladi. WhatsApp ham bor? Yo'q, WhatsApp yo'q, Telegram. Telegram bor. Bizni qo'llab-quvvatlab turganlarga, tushunganlarga kattakon rahmat deb qolamiz. Hammaning chorvasiga Alloh baraka bersin. Qolgan hayvonlarning uylariga beshikka yetib borsin. Yaxshi mollar ekan hammasi. Xudo xolasa uch boshli deganlarga endi ikkitasining gumoni bor, bittasi aniq. Xudo xolasa yaxshi. Yaxshi mollar ekan. Sog' bo'linglar.